Assalomu alaykum. Qo'y molga qiziquvchilar, mana tonnalab silosimiz sotiladi. Doni olinmagan. Mana ko'rishinglar mumkin. Salafanga solib, tayyor holatida uyingizgachayin olib borib, yetkazib beramiz. Mana shu bitta qobi 20 kilodan. 20 kilodan. 16 ming bitta qobi. Mana dastlabkasi tekin. Doni olinmagan. Mana ko'rishinglar mumkin. Doni olinmagan silos. Yaqinda o'rilgan bahorgisi. Mana salafan. Salafanga o'zimiz solib olib borib beramiz. Tonnalab xohlasanglar tonna olasizlar, olib borib beramiz. Mana qopili bor, mana qopi bilan hammasi bir xil 20 kilodan tortilgan. Qobi 16 ming. Telefon raqamlarini qoldirib qo'yaman. Telefon orqaga chiqaverasizlar. Ko'rishinglar mumkin.